Madina Nodira haqida qanchalik ko'p yolg'on gapmi, haqiqatmi, qanchalik ko'p g'iybat qilishdan qat'iy nazar, aslida Madina o'zini kimligini bildirib qo'yadi. Hozirgina 5 daqiqa oldin mahallamizdagi Madina degan bir qiz bilan suhbatlashib qoldim. Men u bilan faqatgina salom alik qilaman. Tug'ilgan kun, o'tirish, biron bir tashkiliy ishlar bo'lsa agar birgalikda bo'lishimiz mumkin. Lekin boshqa kunlari biz faqatgina salom alik qilamiz xolos. Uni esa yaqin dugonasi bor Nodira. Hamisha u Madina Nodira haqida yomon gaplar tarqatishni yaxshi ko'radi. Lekin Nodira aksincha Madinani juda ham hurmat qiladi va u haqida hamisha yaxshi gaplar tarqatishga harakat qiladi. Endi savol: aslida Madina yaxshimi, Nodira yaxshimi? Men Madinani hamma gaplarini oxirigacha eshitishga harakat qildimda va gapni oxiriga uzr. Lekin Nodira sen haqingda hamisha yaxshi gaplarni gapiradi. Biron marta yomon gap eshitmaganman dedimda, indamay ketdim. Men o'zimga o'zim shu xulosani keltirib chiqardimki, Madina qanchalik Nodirani yomonlashidan qat'iy nazar men Nodirani shunchalik hurmat qilaman va Nodira shunchalik yaxshi inson ekanligiga ishonch hosil qildim. Biron marta Nodira biron bir insonni yomonlamagan-ku. Hech kimni g'iybat ham qilmagan. Undan chiqdi siz ham kimgadir o'zingizni yaxshi ko'rsatish uchun kimnidir g'iybat qilib, kimnidir yomonlashga harakat qilmang. Insonlar xohlasa sizni qanaqa ekanligingizni bilib olishadi. Bir kun baribir yuzimizdagi niqob yechiladi. Aslida kim ekanligimiz baribir ham fosh bo'ladi. Shuning uchun o'zligingizcha qoling. Kimgadir yoqish uchun kimnidir yomonlashga harakat qilmang. G'iybat qilganimiz bilan hech qaysi bir inson bizga oylik to'lamaydi. Qo'yinglar. G'iybat qilib kimnidir gunohini ko'tarmaylik. Hammani o'z holicha qoldiraylik-da va o'zimizni yo'limizda davom etaylik.